Navbatdagi savol. Ustoz, erim bilan ajrashdim. Farzandlarim otasi, ukalari va singillari bilan siylay rahim qilishadi. Farzandlarim kundoshim bilan ham siylay rahim qilishlari shartmi? Ularni kundoshim bilan aloqada bo'lishdan to'ssam, siylay rahimni uzgan sanalamizmi? Bismillah, elhamdülillahi vahde, salatu selamu ala men la nebiyye ba'de hama ba'd. Aslı da öge ona bilen sıla-i rahim kılıç vacibmez. Yani kaysa karındaşlar bilen sıla-i rahim kılıç vacib buladı. Bu meselede ihtilaf var. Lekin Allah alem bu meselede kuşli rahsız. İnsan özünü nasaptan bugün karındaşları bilen sıla-i rahim kılıçı vacib buladı. Şimdi vacib bo'ladigani bor, mustahab bo'ladigani bor. Lekin silay rahim shu nasabdan bo'lgan qarindoshlar bilan silay rahim qilish vacib bo'ladi. Xoh meros oladigan bo'lsin, xoh meros olmaydigan holatda bo'lsin, farqi yo'q deyishadi. Masalan, o'sha o'zini ota-onasi, bobalari, momolari, farzandlari, nabiralari, aka-uka, opa-singillari, xola-ammalar, tog'a-amakilar, mana bular hammasi sıla-i rahim kılış vacip bugün karındaşlar. Ula bilen sıla-i rahim kıtırış gereği buladı. Şimdi mustahab bugünler var. Şu nikahı haram bu megen başka karındaşlar. Uzağırak meşlerden uzağırak karındaşlar. Şimdi ula mustahab. Mesela toğanı oğulları, amekini oğulları. Ula bilen şimdi sıla-i rahim kılış vacip mesu mustahab. Ama şu nikahı haram bugün. Eğer şu ikide kişini, birini erkek, birini ayol deb faraz qilsak, bir-biriga nikoh buyurmaydigan, nikohi to'g'ri bo'lmaydigan kishilarning orasida sizlarga rahm qilish vojib bo'ladi. Uzoqroq bo'lsa, uzoqroq qarindosh bo'lsa, aytganimizdek, amakini o'g'illari, ammani o'g'illari, bo'lsa qizlari va hokazo bular bilan endi sizlarga rahm qilish mustahab bo'ladi. Endi bu nasabdan bo'lgan qarindoshlar bo'lsa, mana sizlarga rahm shular bilan qilinadi, asosan talab qilinadi. Shundan kelib chiqdi, masalan, er o'zini ayoli tomonidagi ayolini yaqinlari bilan sizlarga rahm qilishi vojib emas. Hatto qaynotasi bo'lsa ham, qaynonasi bo'lsa ham vojib emas. Lekin sizlarga rahmni uzmasa yaxshi. Ya'ni bordi keldini uzib yaxshilik qilsa yaxshi, chunki oradagi er-xotinlik rishtasini mustahkamligiga sabab bo'ladi va hokazo. Lekin mabodo masalan ba'zilarining odati bor, bo'ldi gaplasha olmaydi, gaplashmaydi, odatlanmagan. Yillab gaplashmaydi gohida qaynotasi bilan ham, qaynotasi bilan ham va hokazo. Uni bir gunoh qilayotgan bo'lmaydi, yoki sizlarga rahmni uzayotgan bo'lmaydi, u vojib emas. Uni o'sha nimasidan tashqari narsani ham yuklamaslik kerak. Aytganimizdek, er xotin o'zaro munosabati yaxshi bo'lishi uchun bir yaxshilik qilib turishi, xabarob turishi, boshqa qilishi bu o'zlariga yaxshi, oilasi yaxshi bo'lishiga, lekin shar'an vojib emas. Xuddi shunday ayol ham er tomonidagi masalan qarindoshlar, unga sizlarga ham qilish vojib bo'lgan qarindoshlarga kirmaydi. Ya'ni ayol o'zini erini ota-onasi, aka-ukalari, opa-singillari va hokazo qaynsingillari bularni sizlarga ham qilish vojib emas unga. Lekin erini ko'nglini olish uchun hokazo ularga yaxshilik qilishi va hokazo mana bu jihatdan yaxshi. Orasi anoq bo'lsin desa, uzoq davom etsin desa, holdan xabar olib nima qilib turgani yaxshi deyiladi. Xo'p, endi kishi o'zini otasini boshqa ayollari, hozir mana o'gay onasi. U ham vojib bo'lgan sizlarga rahmga kirmaydi aslida. Lekin ota shuni talab qilsa, ota masalan talab qilsa, ular masalan onanglar bo'ladi deb turib yaxshi holdan xabar olib turinglar boshqa deb bolalardan shu narsani talab qilayotgan bo'lsa, holdan xabar olsa, bu endi shu otaga yaxshilik qilish yuzasidan bo'ladi deymiz. Aslida o'zi vojib emas. Aslida o'zini olib qaraganda vojib emas. Agar o'sha otasini ikkinchi ayoli ham o'zlarini qarindoshi bo'lmasa, qarindoshi bo'lsa-ku, qarindoshlik jihatdan sizlarga rahm qiladi. Qarindoshi bo'lmasa aytganimizdek, ularga yaxshilik qilish otaga yaxshilik qilish bo'ladi. Endi bu yerda masalan ota buni talab qilmasa va ona ham mana bu narsani xohlamasa, ya'ni onasi xohlamasa-ki kundoshi bilan aloqa qilishini. Masalan, borib aloqa qilsa, nimadir ko'tarib kelish mumkin, gap ko'tarib kelib, masalan, oradagi biron-bir muammo chiqishini o'ylab, masalan, bordi keldi qilmaysan deyotgan bo'lsa, sizlarga rahm uzayotgan bo'lib qolmaydi. Lekin aytganimizdek, endi eri shuni xohlayotgan bo'lsa, ayolni eri xohlayaptiki, bolalari borib ko'rsin, bolalari u bolalar bilan, masalan, bordi keldi qilib tursin, yoki bu onarga, onasiga yaxshilik qilsin deb xohlayotgan bo'lsa, shu eri uchun, oradagi eri bilan bo'lgan munosabati buzilmaslik uchun uni man qilmaslik kerak endi. Ona bolalarini o'sha kundoshini borib ko'rishdan, xabar olishdan man qilmaslik kerak. Lekin asli aytganimizdek, u vojib emas. Mabodo masalan otada ham biron bir monelik bo'lmasa, qattiq turib talab qilmayotgan bo'lsa, borib xabar olinglar degan narsani
va ayolim shuni xohlamasa, kundoshim bilan masalan bordi, keldi, qilmasin, shu menga tinchroq desa, unda zarar yo'q, chunki bu aytganimizdek, sizlar rahim qilish vojib bo'lganlardan mas'ullar. Allohu a'lam.